Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihil emin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allah-u Teala'ya çeksiz hamd-ı sanalar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e durud-u salavatlar. Ve o zatın ashabları, tabi'in ve taba'a tabi'inler. Hem de La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deb o'tgan barcha ummati islomiyaga Alloh taolodan mag'firatlar bo'lsin. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, qadamingizlarga hasanot. Alloh taolo barchalarimizni o'ylaganimizdan ortiq savoblar bilan, faiz bilan, futuhat va barakotlar bilan bugun juma namozlarini ado qilishlikni hammamizga nasib qilsin. Azizlar, inshaalloh bugun Mu'min musulmonning go'zal sifatlaridan biri Alloh taolo bergan ne'matlarini tafakkur qilib, shunga yarasha shukrona hayot kechirish, shukr qilish haqida eslaymiz. Mu'min musulmon kishi doim tafakkurda bo'ladi. Zotan tafakkur ham ibodat. Alloh Qur'oni Karimning bir qancha oyatlarida afala yatafakkarun, tafakkur qilmaydilarmi deydi. Ya'ni tafakkur qilsin. Tafakkur ham Alloh taolaning ibodatidan va Allohga yaqin bo'lishga sabab bo'ladigan omillardan. Ana shu uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislardan birida "Man arafa nafsahu faqad arafa robbahu." Kimda kim o'zini tanisa, va tahqiq robbisini tanibdi. Nima degani? O'zini tanisa degani o'ziga nazar solsin. Tafakkur qilsin, robbisini taniydi, robbisini biladi. Avvalambor tafakkur maydoniga kirar ekanmiz, dunyoga kelishimizni bir o'ylaylik. Zaif edik, bir parcha go'sh edik. Na o'zimiz taom tanovul qila olardik, na o'zimizni najosatdan o'zimiz tozalar olardik. Hamma vaqt kimningdir xizmatiga muhtoj edik. Yo otamiz, yo onamiz, yo akamiz, yo ukamiz, yo opamiz, yo singlimiz bizdan katta bo'lganning xizmatiga muhtoj edik. Alloh taolo yillar o'tishi bilan bizga quvvat bera boshladi. O'zimiz yura boshladik, yeya boshladik, icha boshladik, gapira boshladik, hojatimizni o'zimiz ravo qilishlikka kuchimiz yetadigan bo'ldi. Demak, inson mana shu narsani tafakkur qilsa ham bugun o'tirib Robbisini borligiga iymon keltiradi. Iymoni bo'lsa iymon ziyodalashib boradi. Ana endi ma'lum bir yoshga, nashot yoshga yetgandan keyin o'sha kuch-quvvatini yaxshilikka sarflasa, bilsinki Alloh bergan quvvatni u yaxshilikka ishlatgan bo'ladi. Bugun biz quvvatimiz xohlagan narsaga ishlatishimiz mumkin. Ma'siyatga ham, savobga ham. Demak, Alloh taolo quvvat bergan quvvatini o'zi rozi bo'ladigan har qanday ishga, kasb qilyapsizmi, halol kasb, siz quvvatingizni kasbga ishlatyapsiz. Namoz o'qiyapsizmi, o'tirib turyapsizmi? Tahorat qilyapsizmi, siz quvvatingizni Alloh rozi bo'ladigan ishga ishlatyapsiz. Bir insonni yomonligidan qaytarish uchun 1 kilometr yurib boryapsizmi, bir savob ish qilish uchun 10 kilometr boryapsizmi, biling, quvvatingizni siz Alloh rozi bo'ladigan yo'lda ishlatyapsiz. Demak, bu Alloh bergan quvvatning shukronasi mana shu bo'ladi. Alloh quvvatni bersa, u quvvatni ma'ziyatga ishlatsa, u Allohning ne'matiga nisbatan noshukur mana shu bo'ladi. Kambag'al edik, boy bo'ldik. Hammamiz o'zimizga o'zimiz yetaylik. Oyoq kiyimda yurardik. Alloh sekin bizga kasbni berdi, korni berdi, dunyo berdi, sekin veliga oldik, deylik. Kullar keldi, pulimiz ko'paydi, to'rt g'ildirakli mashinani oldik. Kiyimimiz bitta edi, kiyimimiz ikkita bo'ldi. Uyimiz yo'q edi, kvartirada yashayotgandik, ijarada Alloh taolo uy berdi. Alloh taolo kambag'allikdan boylikka o'tkazib qo'ydi. Inson o'ziga o'zi bir savol bersin. Kim boy qildi uni? Kim berdi unga kasbni? Kim berdi unga dunyoni? Kim berdi unga aqlni? Alloh. Bu tafakkur. Demak, inson kambag'allikdan boylikka o'tdimi? Boyligini his qildimi? Robbisini tanidi va o'sha boyligini Allohning roziligi yo'lida ishlatdimi? U boylikning shukronasi shu bo'ladi. Ehson qiladi, sadaqat qiladi, yetim yesirga beradi, qo'ni qo'shnisiga beradi, qarzga beradi, qarzdorni qutqaradi va hokazo. Alloh rozi bo'ladigan yo'lga dunyoni ishlatdimi, dunyoning shukronasi mana shu bo'ladi. Endi buni aksi ham bor.
Allah Teala dünya verdi bir insanga, boy qilib qo'ydi. Lekin u boyligini faqatgina ma'siyatga ishlatyapti. Haromga ishlatyapti. Isrof qilyapti, manmanlik qilyapti. Va hokazo. Demak, bilsinki u Alloh bergan dunyoga noshukurlik qilyapti. Haqiqatan azizlar, ba'zida inson shikoyat qilib qoladi-yu, lekin shikoyati haqli yoki nohaqligiga e'tibor bermaydi. Hikoya qilinadiki, bir kishi bir ahli ilm oldiga faqirligidan shikoyat qilib boribdi. Faqirman, yetmayapti. Bugungi kunda ba'zi bir insonlar kasb qilib olgan-u. Boribdi-da shikoyat qilibdi. Yetmayapti deb. Shunda haligi olim nihoyatda bir chiroyli bir uslub bilan undagi bor ne'matlarni qandoq ekanligini bildirish uchun aytibdiki, bo'ldi. Sizning savolingizga javobi bor. Javob shundan iborat. Men sizga 10 ming dirham beraman. Siz ko'zingizni menga berasizmi? Ya'ni 10 ming dirham beraman, ko'zingiz ne'matini menga berasiz. Ko'rmay qolasiz, ko'r insonga aylanib qolasiz. Shu 10 ming dirhamni olasizmi? Shu xursand qiladimi sizni desa aytdiki, yo'q. Qanaqa qilib ko'zimni 10 ming dirhamga sotishim mumkin? Buni sotib bo'lmaydi. Bu Allohning buyuk ne'mati. Mayli debdi. Unda siz kar saqo bir insonga aylaningda evaziga 10 ming dirham bersa sizni shu xursand qiladimi? Kar bo'lib qolasiz, saqo bo'lib qolasiz. Shart shu. Siz qanday hayotda yashab bo'ladi? Mayli osh yemasa ham bundayroq ovqat yeru, lekin inson kar bo'lib qolsa, saqo bo'lib qolsa bu hayotda juda katta bir musibat. Men 10 ming dirhamga karlik, saqovlikni qabul qilmayman debdi. Bo'pti, unda sizning aqlingiz bor. Bir dori beramiz. Shu dorini ichasiz u majnunga aylanasiz. Evaziga 10 ming dirham beramiz. Shunga rozi misiz? Yo. Qanday qilib inson aqlini sotishi mumkin? Majnun inson hayotda kim bo'lishi mumkin? Yo'q, men zinhor va zinhor 10 ming dirhamga aqlimni sotmayman. A unday bo'lsa, ikki qo'l, ikki oyog'ingizni beringda 20 ming dirham beraylik sizga. Shunga rozi misiz desa, yo. Hayotda qanday qilib ikki qo'lsiz yashash mumkin? Ikki oyoqsiz yashash mumkin? Zinhor va zinhor 20 ming tugul 200 ming dirham bersangiz ham qo'limni oyog'imni bermayman. Shunday aytgan ekanki, ey nodon, Robbingga shikoyat qilishdan oldin o'ylamadingmi? Robbing senga shu qadar qiymati yo'q ne'matlarni beribdi-yu, menda hech narsa yo'q deysan. Ko'zingni sotmayapsan. Til gapirish ne'matini sotmayapsan. Qo'lingni, oyog'ingni sotmayapsan, aqlingni hech narsaga alishging kelmayapti-yu, men gadoman deyapsan, faqirman deyapsan. Qanday qilib sen Allohga shikoyat qilasan degandan keyin haligi inson tafakkur qilib aytibdiki, haqiqatda Alloh taolo menga buyuk bir ne'matlarni berib qo'yibdi-yu, men bu ne'matlarni unutib qo'yibman deb o'sha kundan boshlab hech qachon shikoyat qilmaydigan va hech kimdan hech narsa so'ramaydigan bir insonga aylangan ekan. Shu uchun azizlar, mana hozir masjidga bemalol o'zimizni oyog'imiz bilan yurib keldik. Hech kimni ehtiyojsiz ko'zimiz ko'radi yetib keldik. Tanamiz agar bemor bo'lsa kela olmasdik, shifo, ya'ni salomatmiz, Allohning baytiga keldik. Bu buyuk bir ne'mat. Demak, bemor inson salomat bo'lsa Robbisini taniydi. Qandoq qilib? Hammamizni boshimizda bemorchilik o'tgan. Oddiy bir misol bosh og'riq, shamollaganimizda. Yoki eng katta odamning ko'ziga ko'rinmaydigan bir tish og'rig'i. Insonning tishi og'risa uyqusi kelmaydi. Butun jismi dardlanadi. Ana shu dardni Robbimiz sinov o'laroq beradi, ba'zida jazo o'laroq beradi. Endi lekin bu jazo, bu sinov yillab bo'lmaydi. Bir vaqtgacha bo'ladi-da, undan keyin Alloh taolo shifo beradi. Shifo bergandan keyin inson salomat bir insonga aylanadi. Salomat bo'lgandan keyin bemorligini tafakkur qiladi, Robbisiga shukr qiladi. Chunki bemor bo'lganingizda namozlaringiz qazo bo'lishi boshlaydi. Bemor bo'lsangiz roza tutish mumkin bo'lmay qolishi mumkin. Bemor bo'lsa masjidga borib jamoat bilan namoz o'qa olmasligingiz mumkin, lekin Alloh sizga salomatlikni berdi, uning evaziga siz mazza qilib namoz o'qiyapsiz. Yaqinda bir ahli ilmlardan biri jarrohlik o'tkazdilar. Gaplashdim. Men ham boshimda bir qancha jarrohlikni o'tkazganman, bilaman, tushunaman. Aytgan ekanman, ancha bo'lgan bunga,
hammasi yaxshi-yu, lekin shu namoz o'qiganda peshonamni sajdaga qo'ya olmayapman degan ekanman. O'tirib namoz o'qirdim, lekin sajda qila olmasdim. Keyin bir qancha yil o'tgandan keyin o'sha ahli ilm inson ham jarrohlikni o'tkazganda men telefon qilib, "Yaxshimisiz?" desam, "Ha, qoraka. Bu bir büyük ne'mat ekan. Peshani sajdaga qo'yib, yig'lab subhana robbiyal a'la deyish ne'mat ekan. Mana bir hafta bo'ldi, men ham jarrohlikni o'tkazdim. Sajda qila olmayapman, o'tirgan joyimda imom ishora qilyapman. Shu xudodan so'rayapman, tezroq shifo bersin, u peshonamni sajdaga qo'yay. Bu büyük ne'mat ekan. Azizlar, bu büyük ne'mat bu. Bunu olib qo'ymasin Rabbimiz. Men Yunusobodda ishlaganimda bir insonni bilaman, 10 yil ko'rganim, vafot etib ketdi, sajda qila olmasdi. Chunki sajda qilsa boshiga qon quyilardi-da, kasal ortib ketardi. Shuning uchun o'tirib sajda qildi, lekin yig'lardi shu odam. Bizaga qarab, nimaga yig'lar ekan desam, sizlar sajda qila olyapsizlar mazza qilib. Men shu qila olmayapman shuni. Demak, inson bemor bo'lib shifo topgandan keyin shifoning qadriga yetib, buning shukri esa endi u ibodat bilan, yaxshi amallar bilan bo'lishi kerak bo'ladi. Inson johil bo'ladi. Johil qaysi bir ma'nodaki ilmsiz. Yillar davomida Alloh taolo unga ilmi ma'rifat beradi. Ilmi ma'rifat evaziga oqni qoradan, qorani oqdan ajratadi. U ilm orqali bir qancha kasbga ega bo'ladi. Hamma har bir sohani, yaxshi ko'rgan sohasini vakili bo'ladi. Ana shu ilmning shukronasi nima degan savol berilsa, ilmning shukronasi ilmni yaxshilikka ishlatish. Kasb borasida ilm o'rgandimi, halol kasb qilsin. O'qituvchi murabbiy bo'ldimi, o'quvchilarga o'sha ilm ma'rifat ziyosini taratsin. Natijada insonlarni yaxshi yashash va yaxshi sharoit va yaxshi inson bo'lishiga sabab bo'ldimi, demak u Alloh taolo bergan ilmiga nisbatan shukr qilgan bo'ladi. Ilmi bo'lsa-yu, ilm ziyosini taratmasa, Alloh taolo bergan ilmga noshukr bo'ladi. Och edik, Alloh taolo to'ydirdi. Qaysi ma'noda yuqoridagi gaplarimizga taalluqli, Alloh ilm berdi, kasb berdi, aql berdi, endi pul topadigan bo'ldik, qornimiz to'yadigan bo'ldi. Muhammad Rotib an-Nabulisi aytadilar: "Ey birodar, tongda uyg'ondingiz. Atrofingizda sizni yaxshi ko'ruvchi oilangiz bor, farzandlaringiz, ayolingiz. Dasturxoningizda sizga yegulik yetar darajada noningiz, bir piyola choyingiz bor. Kistangizda yoki uyingiz zaxirasida sizga yegulik yetadigan darajada mablag'ingiz bor. Uyg'ondingiz, tanangiz salomat. Uyingiz yonib ketmabdi, uyingizga o'g'ri tushmabdi. Sizni yaxshi ko'radigan atrofingizda do'stlaringiz bor. Og'ir kuningizda turib beradi, xursandchiligingizda sherik bo'ladi. Bilingki, siz podshohsiz. Sizda ko'p insonlarda yo'q bo'lgan ne'matlar bor. Buni bir tafakkur qiling-da, Robbingizga shukr qiling", deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu ad-dunya." Kimda kim tong ottirsa-yu, oilasi tinch bo'lsa, bola-chaqangiz, ahlingiz tinch, jismi ofiyatda bo'lsa, ya'ni salomat, qo'li ishlayapti, oyog'i ishlayapti, ko'z ko'ryapti va unikida bir kunga yetadigan oziq-ovqat bor, bilsinki, dunyoni hamma narsasi unga berilgan ekan. Haqiqatda uyg'onganimizda bir joyimiz og'rib tursa, hech narsa sig'maydi. Uyg'onsak-ku, bir bolamiz istimalab tursa ham dunyo tor bo'lib qoladi. Yoki uyimizga bir talofat bo'lib, bir suv teshilib qoladimi, bir joy kuyadimi, yonadimi, yo o'g'irlik kiradimi, insonda tinchlik ketadi. Biz har kun turamiz, hammasi joyida, bu oddiy narsa deb o'ylab qolganmiz. Lekin ana shu ne'matlardan bittasi tortilsa qadriga yetamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu hadis bilan ishora qilayotgan narsalar shuki, ey ummatim, ey inson, ey mu'min musulmon, uyg'onar ekansan, bu ne'matlar bilan tirildingmi? Bu ne'matlar seni atrofingda turibdimi? Bilkinki, dunyo deb bilganingni hammasini senga Alloh taolo berib yuboribdi. Biz o'ylaymizki, dunyo deganda o, septa pochka-pochka pul bo'lsa,
taqinchoqlari duru lulular bo'lsa, uyimiz qasr bo'lsa, chiqsak o dunyoda eng qimmat mashin bo'lsa, shuni tushunib qolganmiz dunyoda. Yo'q. Agar bir insonni sefi to'la pulli bo'lsa, u tursa oyog'i qo'li ishlamasa, kerakmi shu dunyo? Tursa-yu ayoli beitoat, behayo bir ayol bo'lsa-yu ko'chadagi mashinasi foyda beradimi? Yo'q. Eng katta ne'mat ayolning solihaligi, farzandlarning itoati, turganingizda tanangizning salomatligi va o'zingiz yeyotgan narsani bemalol yeya olyapsizmi, bilingki siz boysiz. Siz eng qadrli insonsiz. Va yana tafakkur olamiga kirar ekanmiz, Alloh taolo sizga bizga iymon ne'matini berib qo'ydi. Bugun 7,5 milliard inson yashayotgan bo'lsa, shundan qanchasi hali ham butga sig'inib yuribdi. Butni xudo deb yuribdi. Toshdan yasalganmi, g'ishtdan yasalganmi, yog'ochdan yasalganmi farqi yo'q. Shuni xudo deb yuribdi. Qanchadan qancha insonlar Iso alayhissalomning xudoni bolasi, Maryam onamizni xudoning ayoli deb adashib yurganlar millionlab bugun dunyoda. Yoki qanchadan qancha insonlar bor edi biz maymundan yaralganmiz degani. Qanchadan qancha insonlar borki dunyoda hozir biz hech kimga ishonmaymiz, hech qanday din yo'q, xudo yo'q deb xudosiz yashayotgan insonlar bor. Shularni ichida siz u bizni o'zini tanitib qo'yib, masjidiga keltirib qo'yib, peshonamizni sajdaga qo'ydirib qo'yibdimi? Biling, bizda katta ne'mat bor. Sotib olmaydigan va sotib ololmaydigan ne'mat bor. U ne'mat nima ne'mat? Iymon ne'mat. Agar kishi iymon ustida vafot etsa, ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadar rasululloh deb vafot etsa, bilingki azizlar, u yolg'iz o'lmaydimi u? Ko'chada o'lib qolmaydimi u? Og'ir kasallik bilan o'lmaydimi u? Faqir bo'lib o'lmaydimi u? Dunyoda najot topgan o'sha bo'ladi. Chunki uni iymoni bor. Bu dunyo o'tguncha Allohning huzuriga borgandagi jannatga kiradigan iymoni bor, iymon kaliti bor unda. Bir inson boy, bir inson 200 ga kirdi. Bir inson podshoh. Lekin iymonsiz o'laydigan bo'lsa, u Allohning oldida hayvonchalik farqi yo'q. Chunki hayvonlar qiyomatda hisob kitob qilinib, do'zoxi jannati deyilmaydi. Tuproqqa aylanadi hayvonlar. Lekin insonchi tuproqdan yana inson suratiga qaytib, endi u qilgan ishiga yarasha yo mukofot oladi, yo jazo oladi. Shuning uchun ba'zi insonlarning nazarida bu yaxshi yashadi deydi, uni nazarida yaxshi yashadi. Agar iymoni bo'lmasa, uni yaxshi yashashini faqatgina bu dunyoda rohati bor xolos, oxiratda yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni yaxshi bilamizki, u zot ma'sum, o'tgan va keyingi gunohlari mag'fur bo'lgan zot. Lekin kechasi namoz o'qiganlarida oyoqlari shib ketardi. Yusolli nabiy sollallohu alayhi va sallama bil-layli hatta intafaxat qadamah. Ikki oyoqlari ishib ketardi. Ikki oyoq ishib ketish uchun qancha turish kerak? U 5-10 minutda oyoq ishmaydi. Qancha tik tursangiz, qancha daqiqalarda harakatlanmaslikning evaziga oyoq ishishni boshlaydi. Buni ko'rgan sahobalar, ya Rasululloh, atakallafu hadha. Shunga mukallafmisiz, majburmisiz? Wa qad ghafarallohu laka ma taqaddama min zambika va ma ta'akhkhar. Va holanki Alloh taolo sizni o'tgan va keyingi gunohlaringizni kechirgan bo'lsa, siz kechalari bilan oyog'ingiz ishib ketar darajada namoz o'qiyapsiz deganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilarki afala akunu abdan shakura. Ey ummatim, men shukr qiluvchi banda bo'lmayman dedilar. Gunohdan ma'sum bo'lgan zotdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Allohga shukr qilib namoz o'qisalaru biz gunohimiz ne qadar ekanligini bilmagan g'ofil gunohkor bandalar shukr qilish haqida gapirsak yo shukr ne'matini tafakkur qilmasak bilinki endi darajamiz qaysi anqomda. Ana shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bu holatlari ham bizga ibrat bo'ladi. Hikoya qilinadiki bir kishi
Közü kör eken, iki kol, iki ayağı yok. İnsanlar ziyaretine kirgende karasa ki Allah Teala'ya hamd aytıp oturdu. Elhamdülillahi'llezî âfâni mimme butuliye bihi gayri ve faddalani alâ kesîrin mimmen halaka tefdîlâ. Tasavvur qiling, ko'z ko'rmaydi, ikki qo'li yo'q, ikkita oyog'i yo'q. Yarimta inson. Na ovqatini o'zi yeya oladi, na hojatiga o'zi bora oladi. Ko'z ko'rmaydi. Yuray desa oyog'i yo'q, ushay desa qo'li yo'q. Lekin tilidan chiqayotgan gapni qarang. Mendan boshqalarga kelgan balodan ofiyat qilgan Robbimga hamd bo'lsin. Va ko'p insonlarga bermagan narsani menga bergan Allohga hamd bo'lsin deb tinimsiz zikr qilib o'tirgan edi. Haligi bemorni ko'rgan insonni kirgan insonlar hayron endi. So'rashibdi. Siz nimangizga shukr qilasiz? Ko'zingiz ko'rmasa, ikki qo'lingiz bo'lmasa, yuray desa ikki oyog'ingiz bo'lmasa, nimangizga shukr qilasiz? Nimangizga hamd aytasiz deganda haligi inson aytgan ekanki, ya hada ashkurulloha ana wahabani anna wahabani lisanan zakira وَقَلْبًا خَاشِعًا وَبَدَنًا عَلَى الْبَلَاءِ صَابِرًا Onu zikir qilaydigan tilini berib qo'ygan Rabbimga hamd aytmayman. O'zidan qo'rqaydigan, haromidan saqlanadigan qilib qo'ygan Rabbimdan qo'rqmayman, tavba qilmayman, hamd aytmayman. Va meni tanamga bergan bu sinovlarga sabr qiluvchi ne'matni, sabr ne'matini berib qo'ygan Rabbimga hamd aytmayman deb ularni taajjubga solgan ekan. Azizlar, biz shukr deganda yana bir karra aytaman. Faqat pulimiz ko'payib ketsa emas-da. Shukr deganda hamma yog'imiz soppa sog'lom bo'lgan holatda emas-da. Shukr nuqson bo'lganda ham bo'laveradi, berilganda ham bo'laveradi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar-ku, mu'min va musulmonning ishidan taajjub bersa hamd aytadi, bermasa shukr qiladi. Ya'ni bermasa ham shukr qiladi. Chunki u menga kerak emas ekan-ku, Robbim menga bermayapti degan e'tiqodda bo'ladi. Azizlar, shu onda, shu daqiqalarda siz biz Allohning baytida Allohning shariatini eshitib o'tiramiz. Lekin shu daqiqada, shu onda yer yuzida minglab, millionlab insonlar Alloh harom qilgan ishni ustida o'tirishibdi. Kimdir hozir Alloh harom qilgan narsani yeb o'tiribdi? Kimdir hozir Alloh taolo harom qilgan narsani ichib o'tiribdi? Kimdir hozir Alloh harom qilgan zinoni qilyapti? Lekin ana shu 7 milliard, 7.5 milliard inson ichida siz bizga o'ziga ishonadigan qilib, jumaga keltiradigan qilib, baytiga yig'ib, ma'ruza eshitirib qo'yibdimi, tafakkur qiling. Alloh sizga katta ne'mat berib qo'ygan. Sizni fosiqlardan, munofiqlardan, kofirlardan qilib qo'ymadimi? Bilingki, Robbimiz bizga katta bir ne'matni berdi. Demak, bunga shukr qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha innalloha lag'afurun rahim. Sadaqallohul azim. Agar Alloh taoloning ne'matini hisob-kitob qilmoqchi bo'lsangiz, uni adadiga yeta olmaysiz. Alloh taolo kechiruvchi va rahimli zot deydi. Keling azizlar, shu o'rinda bir misolni keltirib, keyin boshqa bir mavzudagi holatlarga o'tsak. Bu ham bir tafakkur uchun yozib qo'ygan edim. Suv chanqiymiz, tasavvur qiling, bir kosa suv ichdik. Chanqog'imiz qondi. Qornimiz och qolib ketadi. Bir burdan non yoki bir kosa ovqat yedik. Alloh natijada bizdan ochlikni ketkizdi. Bu bir ne'mat bu. Ha? Suv bo'lmasa suvni ichishlik bu bir ne'mat. Qorin och qolganda shu ro'zg'orimizdagi bor ovqatni yeyishlik bir ne'mat. Endi ikkinchi bir katta ne'mat bor. Ana shu ichgan suvimiz, ana shu yegan taomimiz hech bir jarrohsizlik, hech bir dardsiz, hech bir insonning xizmatiga muhtojsiz o'zi chiqib ketishi ham katta bir ne'mat. Yana aytaman, bu oddiy holatda peshobimiz
tang bo'lsa hojatga boramiz, hojatdan chiqib ketamiz. Bu o'ylaymizki, refleks bu doimiy holat deymiz. Hojat bo'lsa hojatga chiqiladi. Lekin oramizda shunday kasallik bilan kasallangan yoki shunday kasallik bilan kasallangan insonlarni biladigan insonlar bilan gaplashinglar, bu katta ne'matligini bilasizlar. Agar ichgan suvimiz peshob bo'lib chiqmasin, dunyo sig'armikan? Dunyoga sig'armikanmiz? Men bir insonni eshitganman. 10 yildan ortiq, 10 yil bir marta emas, bir kunda bir marta peshob qilmay ko'rsin-chi, inson nima bo'lar ekan? 10 yil evaziga peshobini jarrohlik bilan olingan. Peshob tang bo'lishidan bolasiga baqirar ekan, falonchi der ekan. Moshinga o'tqizib, qishloqdan bir necha kilometrga oborib, doktorga borib, uni peshobini olar ekan. Suv iching desa, yo'q, qo'rqaman der ekan. Nega desa, uni chiqish yo'li juda og'ir menga. Hayinda ichmasi yo'q, ichadi, yana peshob yig'ilar. Yana o'g'liga falonchi der ekan, mashinani tayyor, qishda, qorda, yozda, issiqda mashinga o'tqizib doktorga olib boradi. Boradi, peshobini olib qo'yadi. Bo'lmasa hayoti yo'q. Baqiraveradi bo'lmasa. Nimaga? Agar peshob chiqmasa, tanasiga ignani suqib turganday bir dardga aylanadi. Ana endi o'zimizga o'zimiz aytaylik. Tabiiy yo'l bilan og'riqsiz, jarrohsizlik peshob qilgan inson bu Allohning buyuk bir ne'matiga ega bo'lgan inson. Yoki hojat. Qanchadan qancha insonlar bor, tabiiy hojat qila olmasligining evaziga dori ichadi, tavobat qiladi, ovqatni yaxshi yeyolmaydi, nimaga qo'rqadi, ish qilib muammo bilan yashaydi. Bir inson yeganini hazm qilib hojatga chiqdimi bilsin, Alloh unga buyuk bir ne'mat berdi. Shu uchun hojatxonadan chiqqanda alhamdulillahillazi afani deyiladi. Alloh taolaga shukrki, meni ofiyatda qildi. Bemalol hojatga chiqdim. Taom yeb bo'lganimizdan keyin nima deymiz? Alhamdulillahillazi at'amana va saqana va ja'alana minal muslimin deymiz. Chunki ko'p odamlar ocharchilikda yashayapti. Uyg'onganimizda-chi, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana va ilayhin nushur. Uludik, tiriltirdi. Ya'ni uyqu o'lim degani. An-naum nisful maut. Uyqu o'limning yarimi. Inson uxlagandan keyin uyg'onmasligi mumkin, lekin uyg'ondi, yana yashayapti. Alloh taolaga shukrlar bo'lsinki, men o'lganimdan keyin qayta tiriltirdi deymiz. Suv ichamiz alhamdulillah deymiz. Uyg'ondik alhamdulillah deymiz. Dam olayapmiz alhamdulillah deymiz. Allohni hamd aytish bilan unga shukr qilamiz. Bu shukrning til bilan bayon qilinadigan ko'rinishi edi. Lekin shukr faqatgina til bilan bo'ladigan narsa emas. Alloh taolo sizni bizni shukrga da'vat qilib Qur'onida bayon qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fazkuruni azkurukum washkuruli va la takfurun. Sadaqallohul azim. Ey bandalarim, meni eslanglar, men sizlarni eslayman. Hadis bilan aytadigan bo'lsak, kengchilikda eslanglar, torchilikda men sizlarni eslayman. Ya'ni hech bir musibatsiz holatingizda meni eslanglar, sizlarni boshingizga musibat yetganda meni eslayman deydi Alloh. Keyin esa washkuruli, menga shukr qilinglar hamma narsa uchun. Bolamiz bor, ahlimiz bor, dunyomiz bor, tanamiz sog'lom, pulimiz bor, aqlimiz, ilmimiz bor. Shukr qilaylik. Alloh taolo aytadiki, kufr keltirmanglar, noshukr bo'lmanglar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Alloh taolo buyurdi: "Va amma bi ni'mati robbika fahaddis." Ey Muhammad sollallohu alayhi va sallam, men senga bergan ne'matni gapirib tur dedi. Asli payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan oyat. Senga nozil bo'lgan Qur'onni gapirib tur, nubuvvatni gapirib tur deb tafsir qilinsa, ikkinchi bir ma'noda har bir banda mu'min musulmon Robbisi bergan ne'matni gapirib tursin. Faqatgina bu yerda bir ishora bor azizlar. Robbim bergan ne'matni gapirib turishim kerak ekan deb boy badavlat inson, nochor insonlar, faqir insonlarning orasiga kirganda unga berilgan ne'matlarni gapirmasin. Men 3 ta mashinam bor, chorvoqda dacham bor, kecha Turkiyadan keldim. Mana bu ko'ynagim palon ming turadi. Kecha qozon kabob yedik, ertaga palon qilmoqchiman desangiz, haligi faqir insonning qalbi biroz ranjiydi. Bu ne'matni zikr qilish emas bu. Bunday vaqtda alhamdulillah
sizga berganni menga ham bergan, menga berganni sizga bersin deng. Bo'ldi, siz berganni gapirdingiz. Yoki u inson sizdan nima borligini bilar. Bunday emas. Bu Allohning ne'matini aytish emas. Bu kibrlanish va bir insonning qalbini og'ritish bo'lib qoladi. Bu yerda Alloh taolaning payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ishorasi shuki, hidoyatni, iymonni va sotilmas, sotib olib bo'lmaydigan ne'matlarni bir-biringizlarga eslab turinglarki, bun bilan shukr paydo bo'ladi degan ma'no yotadi deydi mufassirlarimiz. Insonlar ko'pincha o'zida yo'q bo'lgan narsalar haqida gapiradi. Aslida o'zida bor narsalarni gapirganda edi, yo'qlarga o'rin qolmasdi. Biz bir boy insonning uyiga boramizda, o'zimiz uyimiz bilan taqqoslaymizda. Bir boy insonning mashinasiga o'tirib qolsak, o'zimizning mashinamizga qaraymiz. Bir boy insonning kiyimiga qaraymiz, o'zimizning kiyimimizga qaraymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam nima dedilar? Unzuru ila man huwa asfala minkum va la tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallohi alaykum. O'zingizlardan yuqoridagilarga qaramanglar. Ya'ni sizlardan ko'ra puli ko'proq, sizlardan ko'ra boyroq insonga qaravermanglar. O'zingizlardan faqirroq bo'lgan insonga qaranglar. Shunda Allohning ne'matini zajr qilmaysizlar. Shunda Alloh taolaning ne'matiga kufr keltirmaysizlar. Ha, ko'chani gapida gapiradigan bo'lsak, zamonaviy gapiradigan bo'lsak, bir kobulti bor inson, matisda yurgan insonga, matisda yurgan inson, velikda yurgan insonga, velikda yurgan inson, piyoda yurgan insonga qarasin-da. O'shanda u ularga nisbatan ko'proq ne'matda ekanligini biladi. Yo'q, u o'zidan tepadagiga qarab shunga intiladi. 3-4 ta kiyimi bor inson yilda 2 marta kiyinadigan yoki 2 ta kiyimi bor insonga qarasin. Uchastkada turgan inson ko'p qavatligida, ko'p qavatli inson. To'xta, men ko'p qavatli 2 xonada turgan bo'lsam ham, 1 xonada turgan bo'lsam ham o'zim muhim. Shunday insonlar bor, yillar davomida ijarada turibdi-ku, desin. Ana shunda Alloh taolaning bergan ne'matini qadriga yetadi va noshukur bo'lmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bizga shuni ishora qildilar. Farzandi bor inson farzandi yo'qiga qarab shukr qilsin. Ayoli itoatli bo'lgan erkak ayoli itoat qilmayotgan bir oilaga qarab shukr qilsin. Ey alhamdulillah, mana ayolim itoat qiladi, xiyonat qilmaydi, xizmatimni qiladi desin. Hech bir ish yo'q insonga qarab Robbimga shukrlar bo'lsin, mani kasbim bor-ku, tijoratim bor-ku desin. Ana shunda u nima qilmaydi? Alloh taoloning ne'matiga noshukr bo'lmaydi. Ko'zimiz ko'ryapti, quloqimiz eshityapti, qo'limiz ishlayapti, oyog'imiz bizni ko'tarib yuribdimi? Bilingki, bizda buyuk bir ne'mat bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum va la in kafartum inna azabi la shadid. Ey bandalarim, ana endi hozir mana sizlarga yarim soat 40 minut muddat ichida Alloh taoloning bergan ne'matlardan bir qanchasini eslatdim xolos. Hali soatlab, kunlab gapirsak bo'ladigan ne'matlar bor. Har birini sharhlasak. Robbim aytayaptiki, ey bandalarim, agar men sizlarga bergan ne'matlarimga shukr qilsanglar, ziyoda qilib beraveraman. Agar kufr keltirsanglar, ya'ni noshukr bo'lsanglar, meni azobim qattiq deydi. Tortib oladi uni. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Banu Isroildan 3 kishini payg'ambarimiz aytib berdilar. Birinchisi ko'zi a'mo inson edi. Biri esa sochi yo'q edi. Kal edi. Uchinchisi esa tanasi oq bo'lib qoluvdi. Ha, teri tanosi bir kasalliga uchragan edi. Ular duo qilardi, robbilaridan so'rardi. Har bir inson o'ziga kerak bo'lgan narsani so'raydi-da. Robbilaridan shifo so'rab duo qilardi. Bir kuni Alloh taolo ularga bir farishtani yubordi. Farishta haliga teri oqarib qolgan insonning oldiga kelib aytdiki, "Senga eng suyukli ne'mat nima?" desa, "Qani edi Xudoyim, mana Rabbim, tanammi, terimmi, hamma qator bir xil qilib qo'ysa, shu darddan qutulsam, menga shu, uni dardi shu, boshqa dardi yo'q." Shunda haligi farishta insonning tanasini shundoq siladi va uning terisi o'z holatiga qaytdi. "Sen qanday molni yaxshi ko'rasan?" deydi.
qani edi tuyan bo'lsa deydi. Farishta unga bir qornida bolasi bor tuyani qo'liga ushlatdi. Ikkinchi bir insonning oldiga bordi. Uning ko'zi ko'rmasdi. Hazigi ko'rmas insonga dedi ki, sen nimani yaxshi ko'rasan? Nimani xohlaysan? Qani edi ko'zim ko'rsa, farzandlarimni ko'rsam, dunyoni ko'rsam, Xudoni yaratib qo'ygan mahluqot va mavjudotlarni ko'rsam, menga bundan ortiq nima kerak? Haligi farishta Allohning izni bilan ko'zini siladi, ko'zi ko'rdi. Dediki, qanday molni yaxshi ko'rasan? Qani edi qo'yim bo'lsa dedi. Unga qornida bolasi bor, bo'g'oz bir qo'yni berdi. Sochi yo'q insonning oldiga bordi. Sen nimani istarding dunyoda deganda, bu sochim yo'qligidan uylana olmayotimman. Insonlar har xil kinoyalar bilan meni ustimdan kuladi. Qani edi meni ham chiroyli bir sochim bo'lsa, Robbimdan shuni so'rayman dedi. Farishta Allohning izni bilan boshini siladi, unda bir chiroyli soch paydo bo'ldi. Farishta so'radi. Nimani xohlaysan? Qanday molni yaxshi ko'rasan? Qani edi meni molim bo'lsa dedi. Unga qornida bolasi bor bir sigirni tutqazdi. Shu o'rinda ular yashashni boshladi. Berilgan tuya ko'paydi. Hali kal insonning sigiri bolalab, mollari ko'paydi. Ko'r insonning qo'yi tug'ib, bolalab ketdi. Qotan-qotan qo'ylar, mollar, tuyalar paydo bo'ldi. Bir kuni farishta faqirona bir kiyim bilan kelib, haligi terisida tanosili bo'lgan kasalni oldiga keldi, shifo topganini oldiga keldi-da dediki, "Men yurtimga yetvagunimcha bo'lgan dunyomni yo'qotdim. Agar imkoning bo'lsa menga bir dunyo ber, bir tuyalaringdan birini bergin. Men shuni sotayda xarajat qilib uyimga yetib olay." deb faqirona kelibdi dediki, "Senga beradigan tuyam yo'q" dedi. "Bu tuyani" dedi, "men topgunimcha qancha mashaqqat chekdim. Senga beradigan ehsonim ham tuyam ham yo'q" dedi. Haligi farishta aytdiki, "Noshukur bo'lsang, Alloh taolo seni qanday qilgan bo'lsa shu holatinga qayt" dedi. Daqiqda haligi inson yana avvalgi holatga qaytib qoldi. Sochi chiroyli insonning oldiga bordi. Boyagi gapni aytdi. U ham aytdiki, "Bu mollarni ko'paytirguncha qancha mehnatim ketgan. Senga beradigan ortiq dunyom yo'q" dedi. Farishta bima'na duoibat qilib dediki, "Robbing senga qanday dardni berdi va yana shifosini beruvdi, endi o'sha holatinga qayt" dedi. Yana avvalgi holatga qaytib qoldi. Uchinchi ko'zi ko'r insonning oldiga keldi. Ko'zi ochiq, endi yaxshi yashayapti. Dediki, "Birodar, holatimni ko'rib turibsan, nihoyatda qiynalib turibman. Shu qo'ylaringdan birini ber. Sotayda shuni xarajat qilib, nima qilaman? Uyimga yetib olaman" deganda, hali ko'zi ojiz, yaxshi bo'lgan inson aytdiki, "Xohlaguningcha ol" dedi. "Buni bergan Robbim, oluvchi ham Robbim. Men Robbimdan ko'z ne'matini so'radim, ko'z ne'matini berdi. Endi esa men so'ramagan narsalarimni ham beryapti. Sen menga o'xshagan bir inson ekansan, banda ekansan. Shu uchun men behojatman. Ol qanchasini olsang ol qo'ylarimdan" dedi. Farishta dediki, "Yo'q" dedi. "Menga bu narsalar kerak emas. Men senga sinov olaroq yuborilgan bir farishta edim. Alloh taolo seni dunyonga yana ziyodalik bersin" degan edi. Haligi insonning qo'ylari yanada ko'payib, hayoti barakotga cho'mildi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Banu Isroilda bo'lgan voqeani sahobalarga aytib berdilar. Demak azizlar, biz agar ne'matlarga shukr qilsak, ziyoda qilib beraveradi. Noshukrlik qilsak, kufrona qilsak, Alloh bizdan olib qo'yadi. Allohdan so'raylik, hammamizga berilgan ne'matlarni tafakkur qiluvchilardan va albatta tilimiz bilan ham, jismimiz bilan ham shukr qiluvchilardan bo'lishlikni Alloh nasib qilsin. Azizlar, so'zim xotimasida eslatib ketaman. Mana yoshi ulug' insonlar o'tirishibdi. Zamonlar bo'ldi, ko'p takrorlaymiz, buni ziyoni yo'q. Insonlar bu ajdodlarimizdan hajga borishni umid qilib yashab o'lib ketganlar bor edi. Lekin mana bu yil 15 mingdan ortiq hojilarimiz bor. Yana yil yana bunga qo'shiladi, yana qo'shiladi. Masjidlarimizning soni ko'paydi. Jamoatlarimiz kam bo'lardi, jamoatlarimiz ko'paydi. Diniy yo'nalishda mana o'zim ishlayman, mana yonimizda yaxshi biladigan insonlar o'tiribdi. Ilm ma'rifat degan narsa ziyodalashdi. Bu nimani oqibatidan? O'sha bobolarimiz bor-ku, buvilarimiz duo qilib ketishgan. Biz ko'rgan kunlarni bolalarimiz ko'rmasin. Biz qiynalgan kunlarimizdaqa bolalarimiz qiynalmasin. Bemalol ibodatlar qilsin, hajlarga borsin degan duolarni qilishdi. Duolari ijobat bo'lib bugun hajga boryapmiz, umraga boryapmiz, namozlar o'qiyatimiz.
Va albatta bu sharoitning yaralishiga ham sizga bizga o'xshagan insonlarning hatto harakatlari dini yo'nalishda bo'lsin, muftiy hazrat boshchiligida, dunyoviy yo'nalishda bo'lsin, u yurtboshimiz boshchiligida ko'p xayrli ishlar qilyapti. Bizdan bitta narsa kutiladi, duo qilamiz. Shularni harakatiga barakot bersin u, yana yaxshiliklar yurtimizda ko'payaversin. Bir ustozim bor edilar. Rahmatli Anvar Qorin duo qilardilar. O'tib ketgan Toshkent shahar bosh imom qozim. Keyin aytardilar, qora derdilar. Shu qorakani o'rniga bizni o'tqissa lavozimga 5 daqiqa ham ishlamaymiz. Alloh shu insonga quvvat beribdi, ilm beribdi, musulmon bilan hukumatning o'rtasida turib, ha barakalla deb xizmat qilyaptilar. Bizning qo'limizdan shu kelmaydi. Shuning uchun biz uni haqqiga duo qilishimiz kerak. Ko'proq yashasin, shu yerda ishlaversin. Bizga yaxshilik bo'lsin derdilar. Shunday bugun biz musulmon olarak avvalo Rabbimizga shukr qilamiz, hamd aytamiz va sababchi bo'layotgan barcha katta kichik erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi, yosh bo'ladimi, qari bo'ladimi haqqiga duo qilsak, Alloh bizga ne'matlarni ziyoda qilib beraveradi. Yana so'zimiz xotimasida eslatadiganimiz, indinga xudo xolasa saylov huquqidan foydalangan holatda o'zimiz yaxshi, adolatli kelajakda foydasiga savob bo'ladi degan bir insonni borib saylovda qatnashib, shunga ishtirok etishimiz ham shar'an ham sharoitan eng ma'qul amal bo'ladi. Alloh mana shu tadbirlarni ham tinchlikda, eson-omonlikda o'tkazib olishlikni nasib qilsin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin va sallallohu va sallama ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Rahmatika ya rahmat.